Diqqat, olamda nima gaplar? Alisher Qodirov Shavkat Mirziyoyev mening raqibim dedi. Shavkat Mirziyoyevdan boshqa prezidentlikka nomzodlarni tan olmagan Alisher Qodirov shunday dedi. Raqib sifatida bitta Shavkat Mirziyoyevni ko'raman. Milliy tiklanish demokratik partiyasidan qo'yilgan nomzod Alisher Qodirov Jizzax viloyatida saylovchilar bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida nomzod men raqib sifatida bitta Shavkat Mirziyoyevni ko'raman deya aytib o'tgan. Qolgan partiya nomzodlarini ishonamanki xalqimizning o'zi joyiga solib qo'yadi deb boshqa partiya nomzodlarini ham bir eslab o'tdi. Haftaning yana muhim yangiliklari. Eng ko'p oilalar Farg'onada ekanligi ma'lum bo'ldi. Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra 2021-yilning 1-yanvar holatiga O'zbekiston Respublikasida jami 8.871.412 oilalar mavjud. Respublikamiz hududlari orasida eng ko'p oilalar Farg'ona viloyatiga to'g'ri kelgan. Viloyatdagi oilalar soni 1.023.042 tani tashkil etgan. Olamda nima gaplar? Tezlik uchun jarima pasaytirilishi kutilmoqda. Majlis Qonunchilik palatasidagi OSXDP fraksiyasi yig'ilishida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonuni loyihasi birinchi o'qishda muhokama qilindi. Ushbu qonun loyihasida ayrim huquqbuzarliklar uchun jarimalar miqdori pasaytirilgan. Ammo loyihadagi ayrim normalar deputatlarning qizg'in munozaralariga sabab bo'lgan. Qayd etilishicha tezlikni oshirgani uchun qo'llanilayotgan jarimalar yuqori ekanligi bo'yicha e'tirozlar bildirilgan. Shundan kelib chiqib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 1283-moddasi 2-qismi sanksiyasidagi harakat tezligini soatiga 20 kilometrdan ortiq, lekin 40 kilometrdan ko'p bo'lmagan kattalikda oshirib yuborishi jarima miqdorini bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari, hozirda 5 baravar qilib belgilash bo'yicha taklif bildirilgan. Shuningdek, jarimalar aholining real daromadlaridan kelib chiqib belgilanishi bo'yicha yana bir qator takliflar kiritilgan. Bu olamda nima gaplar kanali edi. Eng qaynoq xabarlarni biz bilan birga baham ko'ring. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang va videolarimizga like bosing.